Diqqat, tezkor xabar! Rossiyada migratsiya ro'yxatga olishning yangi qoidalari. Assalomu alaykum, qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Понял? Я вернулся, понял, мне этот тротуар, матуар, мне похуй, я по дороге хожу. Стоять, стоять, нахуй, это Вирджиния здесь не канает, блядь. 2025-yil 5-fevraldan boshlab Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirligining 2024-yil 22-oktyabr sanasida e'lon qilingan 628-sonli buyrug'i kuchga kiradi. Ushbu buyruqqa ko'ra registratsiya ko'rinishi, arizalar shakli o'zgaradi. Qolaversa, migratsiya qaydidan o'tish muddati barcha muhojirlar uchun 1 yildan oshmaydi. Chet el fuqarolarini migratsiya qaydidan o'tkazish to'g'risidagi nizomga o'zgartirishlar kiritishni nazarda tutuvchi ushbu buyruqqa asosan xorij fuqarosi yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxsning vaqtinchalik yashash joyida migratsiya qaydidan o'tkazish blanka, chet el fuqarosi yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxsni yashash joyida ro'yxatdan o'tkazish yoki chiqarib yuborish to'g'risidagi uy egasi beradigan arizalar, registratsiya va boshqa hujjatlarda xatoliklarni tuzatish uchun ariza shakli yangilanadi. Registratsiyaning yangi ko'rinishida muhojirlarning Rossiyada qolishi asos bo'luvchi hujjatining ma'lumotlari ko'rsatilishi hamda bolalarning registratsiyasida esa ota-onasi haqida ma'lumotlar bo'ladi. Bundan tashqari, migratsiya qaydi beriladigan muddatga ham o'zgartirish kiritilgan. Endi qanday asos mavjudligiga qaramay, 5-fevraldan boshlab registratsiya 1 yildan oshmagan muddatga beriladi. Chet el fuqarolari registratsiyani Госуслуги portali yagona identifikatsiya tizimi orqali yuborishlari mumkin. Buyruqda ushbu o'zgarishlar migratsiya qaydidan o'tish jarayonini soddalashtirish va Ichki ishlar vazirligining migratsiya markazlari kabi vakolatli tashkilotlari bilan ma'lumotlar almashish tartibini rivojlantirishga qaratilgan. Rossiyada maqsadli patent joriy etish taklif etilmoqda. Kecha qurilishda ishlaganlar bugun kuryer bo'lmasligi lozim. Qurilish sohasida ishlayotgan migrantlarga taksi haydovchisi yoki kuryer bo'lib ishlashga ruxsat berilmaydi. Rossiya hukumati 2025-yilda migratsiya siyosatini qat'iylashtirishni va chet elliklar uchun maqsadli mehnat patentlarini joriy etishni rejalashtirmoqda. Bu shuni anglatadiki, agar mehnat muhojirlar muayyan sohada ishlashga ruxsat olsa, u boshqa sohada ishlash imkoniyatiga ega bo'lmaydi. Masalan, yo'lovchilar tashish yoki yetkazib berish sohasida faoliyat yuritishi mumkin emas. Biz migratsiya siyosatini qat'iylashtirishni davom ettiramiz. Unda yanada dinamik va qat'iy yondashuv kerak bo'ladi. Avvalo maqsadli patent joriy etishni taklif etyapmiz. Masalan, payvandchi uchun patentda tegishli lavozim ko'rsatiladi va u faqat payvandchi